Qalaysan, yaxshimisan? Jigar, ishlar yaxshimi? Tinchmi? Xudoga shukr. Moshina muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Qanchaga tushdi moshina? Qaynotam sovg'asi. U bizga ham shunaqa qaynotalar nasib qilsin-da. Ilojisi bor, ayni senim bor, uylanasan. Uylanaman. Bo'ldi, uchrashtiraman. Vaqting bor? Hozir ham vaqtim bor. Kim kerak? Maftuna kerak edi. Man Maftuna. Ha. Manga uylanmoqchi bo'lgan bo'lasizmi? Ha, ma. To'g'ri. Men bilaman. Ayollik vazifalari nimalardan iboratligini bilaman. Kir yuvish, sigir sog'ish, non yopish, echki uloqqa qarash, sizni ko'nglingizni olish. Lekin bitta narsa. Men bularni qilmayman. Lekin sizni baxtli qilishim mumkin. Sizni baxtli qilish uchun nima qilishim kerak? Bilasizmi, meni baxtli qilish uchun menga turmushga chiqmasligingiz kerak. Nima? Ey, menga qara. Surbutdan bor, ket.